Assalomu alaykum, sifatni qadrlaydigan azizlar, yurtdoshlar, barchaga xayrli kun tilab qolamiz. Albatta, bugun mana yana sizlar bilan yaqindan diydorlashib, ushbu go'zal ishlarimizni yana sizlarga taqdim etishda davom etyapmiz. Ismim Bekzodbek, Andijon viloyati Andijon mebellar savdo markazidan ushbu turdagi komfort modellarimiz hali hamon sizlarni kutmoqda. Bularimiz esa razmerlari 3.30 ga 2.30 razmerida, расцветка lari juda ham ko'p. Oyoqlari yong'oqdan bo'ladi, ikkita tumba va mana bu stollari bilan komplekt holatda. Xohlang ushbu rangidan, xohlang mana bu молочный rangidan desangiz, albatta sizlarga O'zbekistonda barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Nafaqat O'zbekiston, hozirgi kunda Qirg'iziston, Tojikiston respublikalariga ham kargo orqali chiroyli qilib jo'natib beryapmiz. Bemalol 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Albatta, sizlarga go'zal va yangi modellarimizni ham yaqindan taqdim etamiz. Bularimiz esa komfortimizni kattaroq, ya'ni 4.30 ga 2.30 razmeri bo'ladi. Uchta tumbasi va stollari bilan birgalikda bo'ladi. Albatta, buni mana bu oyoq qismlari ham полный yong'oq daraxtidan yasalgan. Mana ortki tomonlarini ham ko'rsataman, orqalarigacha, hatto mana shu joylari ham juda ham mustahkam qilib qotirilgan bo'ladi. Eslatma, mana shu oyoq qismlari yong'oqdan bo'ladi, hatto mana shu gullari ham yoniga chiroyli qilib ishlov berilgan. Orqalari ham juda ham chiroyli, o'zini materialida qoplangan bo'ladi. Komfortimizni juda ko'pchilik yaxshi biladi. Hozirgi kunda esa bu modelimiz chiqqandan beri bir 15 mingtadan oshiqcha odamni uyiga kirib bordi deb o'ylayman, chunki juda yam ko'p talab. Albatta, bunga yarasha качество si ham bor. Bemalol qo'rqmasdan savdo qilib, sotib, xarid qilib olsanglar ham bo'laveradi. Bularimizni ichki materiallari esa mana bu стойка lari, ya'ni yonlari ДСП, ya'ni российский ДСП da bo'ladi. Ahamiyat beramiz, nimaga ДСП deyapman? Chunki judayam mustahkam bo'ladi va u yoq bu yoqqa qiyshaymaydi ham. Hamma yog'i tekis, yaxshi holatda bo'ladi. Ichki yog'ochlari esa российский сосна yog'ochda bo'ladi, azizlar. Mana bu сиденье qismlari ham original 100 foizli pampers prujinada va porolonlari 22 плотность li, eng качественный, yaxshi porolonlar ishlatilgan. Ko'pchilik aytadi, porolonlari 25, 30, 35, 40, shular yaxshi ekan deydi. Men sizlarga aytib o'taman, 22 плотность ni мочалка ni albatta yaxshisi, eng zo'ri, sifatlisi российский si bo'ladi. Albatta, o'shandan ishlatamiz. Bu hech qachon o'tirmaydi, резиновый bo'ladi, 5 yilgacha garantiyalari bor. Ho'p, ko'p ta'riflab o'tirmayman. Bu komfortimizni juda ko'pchilik xalqimiz juda yaxshi biladi. O'shaning uchun bularni narxiga o'tib qo'yaveraman, azizlar. Bularimiz komplekt holatda ushbu 4.30 ga 2.30 razmeridagi komfort modellarimiz hozirgi kunda esa bular 9 million 400 ming so'mdan O'zbekistonni barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Albatta, narxlari sifatiga yarasha. Hozirgi kunda esa bu arzonlashtirilgan holatda, azizlar. Bularimizni o'zi 11 million atrofida sotilgan, buni ko'pchilik yaxshi biladi va ushbu narxdan xarid qilganlarga biz hech qachon xato qilmagansiz deb qolamiz. Nimagaki, o'sha paytni o'zida ham albatta расход lari baland edi, hozir ham xuddi shu holatda, faqat aksiyada hozirgi momentda, chunki ishlarimizni уже ko'proq soni, ya'ni soni ko'proq chiqyapti. U paytlari esa bir haftada yoki 4-5 kunda chiqaradi. Hozir har kunlik kunlik kuniga bemalol ulgurtib beryapmiz. Aloqaga chiqa olasizlar bemalol 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga va komfortimizni ushbu standart holatdagi, ya'ni 3.30 ga 2.30 razmerlari esa bularimiz ham qulay narxlarda sizlarga chiroyli qilib chiqarib beramiz, 7 million 200 mingdan komplekt stoli bilan birgalikda. Va bu yerda esa винный уголок larimiz ham bor. Bularimizdan ham расцветка lari bor, har xil: серый desangiz серый, молочный desangiz молочный lari bor. Bemalol aloqaga chiqib, bulardan ham buyurtma bersangiz bo'laveradi. Bularimizni razmerlari ham 4.30 ga 2.30, uchta tumba va stol bilan birgalikda hozirgi paytda aksiya holatida, azizlar, 6,5 milliondan bemalol tanlab olishingiz mumkin, ya'ni ranglarini. Albatta sizlarga boshqacha ranglarini ham ko'rsatib o'taman. Mana bunisi esa och молочный holatda. Xohlang bu rangidan desangiz, bu rangidan qilib jo'natib beramiz. Albatta burchak, ya'ni ugl qismlari ham 90 graduslik bo'ladi. Bunisi esa to'q молочный rasvetkasida. Va bu yerda esa mana bu Meduza modelimizni ham sizlarga yaqinroqdan tanishtirib o'taman. Meduzamizni original varianti mana shu bo'ladi. Nimaga desangiz, pufiklari ham katta-katta bo'ladi. Ushbu 3 ta pufigi va 4.30 ga 2.30 holatidagi, yog'ochlari esa 100% sasna yog'ochda bo'ladi azizlar. Oyoqlari ham yong'oqdan, oyoq qismlari Meduzani originali. Ushbu Meduza degan fasonimizni juda ko'pchilik hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarga ham qo'yib boryapti. Kimdir arzonroq qo'yadi, 4,5 million, 5 million atrofida ham qo'yishyapti. Sababi har qanday ishda o'ziga yarasha rasxodi bor. O'shaning uchun biz men bekorga buni originali demayapman. Sifati puliga yarasha bo'ladi. Xo'p, bularimizni ham 6 million 800 mingdan O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Albatta, dastavkalari bizda kelishuv asosida azizlar. 94 kodi bilan 955 1551 raqamiga aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa siz yoqtirgan dizayndagi, ya'ni fasondagi har xil modellarimizni jo'natib beramiz. Va bizdan arzonroq, haligi puli yengilroq ishlarimizni so'ragan klientlarimiz ham bor. Doim video qo'yaman, kommentlarda yoki boshqa telefon orqali qimmat, qimmat degan haligi e'tirozlarni eshitib qolamanda. To'g'ri, endi har qanday qimmat narsani rasxodi shunga yarasha bo'ladi. Shuni doim men ta'kidlab o'taman. Albatta pulingizga yarashasi ham bor. Puliga yarashasi endi bu arzon degani, bu sifatsiz degani emas. Buni materiallarga ketgan xarajati arzonroq bo'lgani uchun arzonroq bo'ladi va sifati ham xudo xohlasa siz uyingizda yillar davomida chiroyli xizmatingizni qiladi. Ushbu go'zallikni berib turgan ugologimiz ham 4.30 ga 2.30 razmerda bo'ladi. 5 ta kichkina tumbalari bilan birgalikda albatta bularni ham bemalol 4 million 800 ming so'mdan komplekt holatda rasvetkalari bor, tanlasangiz bo'laveradi azizlar. Mana videoda to'xtatmagan holatda keyingi rasvetkasini ham sizga ko'rsatib o'taman. Chiroyli ranglarda bemalol buyurtma bersanglar bo'laveradi. 5 ta kichkina pufigi bor mana. Bemalol 14-15 ta odamni sig'dirsangiz bo'laveradi azizlar. Albatta stol stullarda ham joyini bemalol egallaydi. Xo'p, qadri baland azizlar, mana sizlarga yana mexanizmli ishlarimizni ham taqdim etamiz. Mexanizmli so'ragan yurtdoshlarimizga esa ushbu har xil rasvetkadagi yangi турецкий modellarda ishlov berib yasalib chiqqan ushbu modellarimiz. Albatta bu modellarimiz ham hozirgi kunda juda ham ko'p nima deydi, xaridorlarni ko'nglidan joy olib, nafaqat O'zbekiston bo'ylab, balki hozir Tojikiston, Qirg'iziston shaharlariga ham juda ham ko'p chiqaramiz. Oyoq qismlari esa noshkadan bo'ladi bularimizni. Mana bu qo'llari ham suriladi, mana mexanizmli bo'ladi va mana bu spinkalari hammasi suriladigan mexanizmli goloklarimiz. Komplekt holatda bo'ladi. Xohlang mana bu rangidan, xohlang bu rangidan ham bor. Albatta seri, ot seri ranglari ham bor bu yerda. Siz tanlagan rasvetkalarda chiroyli qilib O'zbekistonda barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bularimizni razmerlarini aytib o'tsam, 3,5 ga 2,5 razmerida bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab albatta dastavkalar kelishuv asosida bizda azizlar, faqat Andijon shahrini o'zigagina dastavkalarimiz bepul. Nomerlarimizni esa takrorlab o'taman. 94 kodi bilan 955 1551 raqamlariga bemalol aloqaga chiqarasizlar azizlar. Xo'p, narxlarga kelsak, bularimizni 9,5 milliondan sotar edik. Yana ham bularda hozirgi kunda narxlarini chiroyli qilib pasaytirib qo'yganmiz. Bemalol 9 milliondan xarid qilsanglar bo'laveradi. Albatta, puliga yarasha sifati. Haligi qimmat deb meni kommentimga yozadigan ba'zi bir kuzatuvchilarimiz borda bizni. Qimmat, qimmat deb rosa yozishadi. A, qimmat, to'g'ri. Nimaga qimmat? Bekorga qimmat emas. Chunki расход i shunga yarasha. Albatta, qimmatini ham, arzonini ham o'zini egalari bor. Shuning uchun sizga qimmatli qilsa, qimmat deb yozishingizga majbur emassiz. Chunki buni расход i o'ziga yarasha shunaqa qimmat. Va qimmatli odamlarga, Xudo xohlasa, shu modellarimiz yoqqan bo'lsa, bemalol buyurtma berishinglar mumkin. Va ushbu o'rinda esa mana shu yangi modellarimizni, ya'ni уголок larimizni ham sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Albatta, o'zingiz baho berasiz. Chiroyli ranglarda, chiroyli dizaynlarda shu уголок larimiz ham hozirgi kunda o'zimizni Andijonda ishlab chiqarilmoqda. Mana bu спинка lari esa mexanizmli bo'ladi, suriladigan holatda hammasi. Bemalol bulardan ham buyurtma bersanglar bo'laveradi. Xohlang bu rangida, xohlang mana shu rangida. Bu уголок imiz esa без mexanizm bo'ladi, uni aytib o'tay. Ushbu rangidan shu modelni yoqtirganlar uchun bulari без mexanizmlik, mana bunisi esa mexanizmli уголок larimiz. Bularning esa размер lari 4,5 ga 2,5, kechirasizlar, 3,5 ga 2,5 размер ida. Komplekt stoli va ikkita tumbasi bilan birgalikda bo'ladi. Bularni ham bemalol O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Buyurtma bersanglar bo'laveradi, azizlar. Stol bilan komplekt holatda bularimiz ham 9 800 000 so'mdan chiqarib beryapmiz. 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga bemalol aloqaga chiqa olasizlar, azizlar. Judayam issiq hozirgi kunda. Shuning uchun gapirayotganda ham gaplarim ham chalkashib ketib qolyapti. Buni to'g'ri tushunasizlar, aybga buyurmaysizlar. Va ushbu modellarimiz ham bor. O'sha 9 800 000 so'mdan bular komplekt holatda. Mana bu rangi ham bor. Albatta, xohlang bu rangidan, xohlang bu rangidan bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi, azizlar. Va bu yerda esa mana bu уголок imizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Albatta, burchaklar, ya'ni угол qismlari ham barli bo'ladi. Juda ham chiroyli ishlangan. Mana bu подголовник lari ham boshingizni qo'ymoqchi bo'lsangiz, shundoq ko'tarib qo'yasizda, bemalol boshingizni qo'yib yotsangiz bo'laveradi buni. Shunaqa mexanizmli bo'ladi, azizlar. Bu уголок imiz barchaga yaxshiyam yaxshi tanish. Турецкий уголок larimizdan bittasi. Размер lari 4,40 ga 2,40, 3 ta tumba va mana bu chiroyli katta stoli bilan birgalikda bo'ladi, azizlar. Bulardan ham bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. Albatta, bu уголок larimizni ham xarid qilgan odamlar juda ham yaxshi biladi sifati va buni uyingizda chiroyli shaklda joylashishini ham bemalol o'zingiz mana shu video orqali ko'rsangiz ham bo'laveradi. Bularimizni размер larini aytib o'tdim. Bular ham albatta aksiya holatda 11 800 000 sotilayotgan уголок larimiz hozirgi kunda esa bularimiz 10 200 000 so'mdan chiqaryapmiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlari doimo aloqada.